Az önce mana 5 yıllık tanaffustan sonra Özbekistan Global İnovasyon İndeks'te 5 yıl oldingiga qaraganda yaxshiroq natija bilan qayd etildi. Mana shu qayd etilishiga nima sabab bo'ldi va bizni mana shu indeksga kiritilishimiz respublikadagi innovatsion faoliyatga qanday baho degani. 2017-yil davlatimiz rahbarini Oliy Majlisga murojaatnomasida O'zbekiston iqtisodiyotni rivojlantirishda innovatsion yo'lga o'tishi kerak va bunda lokomotiv sifatida innovatsion rivojlanish vazirligi bo'lish kerak degan murojaat bilan chiqqan edilar. Natijada 2017-yil oxirida innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil etildi va O'zbekistonning intellektual salohiyati, ilmiy texnik salohiyati, resurslarini inobatga olgan konda innovatsion rivojlanish O'zbekistonning strategiyasi ishlab chiqildi. Strategiyani ishlab chiqish jarayonida albatta O'zbekistonda o'sha innovatsion faoliyatini baholovchi mezon nima bo'lishi kerak degan fikr hammani o'ylantirdi. Bunda nafaqat O'zbekiston mutaxassislari, balki xorijiy mutaxassislar bilan hamkorlikda ishlar olib borilib, natijada Global Innovatsion Indeks bu mamlakatlarning innovatsion rivojlanish holatini baholaydigan bir mezon sifatida ishlatsa bo'lar ekan. Sababi Global Innovatsion Indeks 80 ta indikator orqali baholanadi va mamlakatlarning asosiy innovatsion iqtisodiyotini tahlil qilib beradigan mezon ekan. Shuning uchun ham biz Global Innovatsion Indeksni mamlakatni innovatsion rivojlanish, ya'ni dunyoda raqobatbardoshlik holatini baholash mezon sifatida oldik. Oxirgi marta O'zbekiston 2015-yilda 140 davlat orasida 122 o'rinni egallagan ekan. 2015-yildan keyin umuman O'zbekiston Global Innovatsion Indeksga kirmagan. Shuning uchun ham strategiyada asosiy maqsadlardan biri qilib qo'yganmiz bu 2030-yilga kelib O'zbekistonni Global Innovatsion Indeksda 52 yuqori davlatlar qatoriga kirgizish. Bu jarayonda o'sha 80 ta indikator chuqur tahlil qilindi va qaysi indikatorlarda O'zbekiston past o'rindaligi aniqlanib, strategiyaning 5 yo'nalishi ham shu indikatorlar asosida tanlanmoqda. U nimalardan iborat edi? Birinchisi bizda ta'lim qamrovi, ta'lim sifatini rivojlantirish. Ta'lim qamrovi, ya'ni maktab, kollej o'quvchilari, bitiruvchilarining bor yo'q 9% oliy ta'limga kirayotgan edi. Bu Global Innovatsion Indeksda indikatorimizni past ball olishimizga sabab bo'lgan. Demak, taklif bilan chiqildi, O'zbekistonda ta'lim qamrovini ko'paytirish kerak. Mana natija ko'rinib turibdi. 20-yilda 28% ketdi. Bu nima orqali? Birinchidan, oliy ta'lim muassasalarida kvotalarni kengaytirish va yangi oliy ta'lim muassasalari, shu jumladan xususiy nodavlat oliy ta'lim muassasalarini ochilishiga ham ruxsat berdi. Maqsad qanchalik ko'p bizda oliy ta'lim bitiruvchilari bo'lsa, provardida inson kapitaliga ta'sir bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagan O'zbekistonda olimlarimiz soni 1 million aholiga to'g'ri keladigan, masalan, bitta indikator nechta edi, nechta bo'ldi? Bu holat bo'yicha biz juda yaxshi holatda emas edik. Ya'ni 1 million aholiga bizda 500 ta olim to'g'ri kelar edi. Bu holat bo'yicha biz 1000 taga chiqdik. Lekin bu yetarli emas. Bizda ilmga qiziqish uchun stimul yo'q edi. Ya'ni bitiruvchi men olim bo'laman, ilmiy ish bilan shug'ullanaman degan maqsad pastroq edi. Sababi maoshlar juda past. Ilmiy tadqiqot o'tkazish uchun yetarli laboratoriya, moddiy texnik baza yo'q va umuman aytganda ilm jamiyatiga e'tibor yo'q edi. Mamlakatimiz oxirgi 3 yilda bu yo'nalishda juda ko'p o'zgarish qildi. Hozir maoshlar bir necha bor oshdi. Buning natijasida bitiruvchi qiziqib, ya'ni oliy ta'lim muassasasini tugatgandan keyin yoki ilmiy tadqiqot institutiga borib, ilm bilan shug'ullanaman va bundan o'zimni iqtisodiyotimni yaxshilayman degan holat paydo bo'ldi. Strategiyada 30 dan ortiq vazirlik idora hamkorlikda ishladi. Bu bitta innovatsiya va rivojlanish vazirligini qiladigan ish emas, chunki bu qamrov oliy ta'lim ham, fanlar akademiyasi, axborot texnologiyalari va hokazo. Shu bilan birgalikda 15 dan ortiq xorijiy tashkilotlar bilan ishlandi. Mana shunda O'zbekiston 20-yilda 93-chi o'rinni egalladi. Hali bizda dastlabki erishgan natijamiz. Albatta, bu o'rin biz uchun qoniqarli o'rin emas. 50-talikka sakrashimiz uchun qaysi indikatorlarga urg'u berishimizni aniqlab oldik. Endi keyingi bosqich yanada ham hamjihatlikda shu indikatorlar bo'yicha birinchidan O'zbekiston o'zining salohiyatini yaxshilab borish, iqtisodiyotini rivojlantirish va ilmiy potensialini ko'tarish natijasida bu indikatorlardan yuqoriroq
baholar olinib, o'rin ham yuqorilaydi rejalashtirilgan. Hozir qanday biz indikatorlarda pastroq o'rinlarda turibmiz? Boshida o'sha 15 ta indikator ma'lumot bizda berilmaganligi haqida ham to'xtalib o'tsam, 15 tani ichida bir qiziq indikator bu O'zbekistonda demak ilmiy darajaga ega ayollar soni. Bu ma'lumot biz O'zbekistonda berilmagan. Sababi bu ma'lumot bizda statistikada yuritilmaydi. Biz tahlil qilib chiqdik, bu indikator bo'yicha O'zbekistonda 37 mingdan ortiq ilm bilan shug'ullanuvchi aholimiz bo'lsa, shundan 50% xotin-qizlarni tashkil qiladi. Indikator juda baland ekan, lekin bu ma'lumot bizda statistik tahlillarda yuritilmaganligi uchun mana shu ma'lumot berilmagan. Aytadigan bo'lsak, olimlarimiz tomonidan chop etiladigan maqolalar soni 19-yilga kelib, xalqaro tan olingan ilmiy jurnallarda chop etilgan maqolalar soni 700 tani tashkil qiladi. Bir yil davomida. Bir yil davomida. Hozirgi kunda buni ko'rib, vazirlik tomonidan ilmiy grantlarga beriladigan mablag'da shu talabni qo'ydik. Ya'ni har bitta loyiha kamida ikkitadan maqola chop etishi ta'minlansin va sarf etiladigan mablag'ni tarjimasiga, maqolani tahririga o'sha loyiha qiymatiga qo'sh. Undan tashqari yana bitta xizmat turi vazirlikda hozir loyiha qilingan proofreading service deymiz, ya'ni maqolani tahrir qilish xizmati. Olimlarimiz proofreading service orqali o'z maqolalarini topshiradi va buni tarjima qilish va uni tahrir qilishni o'sha proofreading service loyihasi orqali vazirlik moliyalashtirib beradi. Bundan tashqari axborot texnologiya mahsulotlar importi bizda ko'p ekan. Bitta, demak, biz importni kamaytirishimiz kerak. Hozir bu borada ko'rsatkich qanday ekan? Bizning ko'rsatkichimiz 100 dan pastamiz, ya'ni 100 ta davlatlardan ham pastamiz. Yana bitta indikatorimiz bor, bu axborot texnologiya ilovalarini eksporti. Ya'ni bizda axborot texnologiyalar bilan shug'ullanayotgan tashkilotlarning kamligi. Lekin bu jarayon o'zgarishi kutilyapti. Ya'ni mamlakatda oborilayotgan 1 million dasturchi loyihasi nima qiladi? Bu 1 million kadrni tayyorlaydi. Tayyorlangan mutaxassislar o'zini mahsulotini ishlab chiqadi. Hozirgi mana 1 million dasturchi viloyatlarda ochilayotgan IT parklar va axborot texnologiyalariga ixtisoslashgan maktablarni ko'payishi hammasi mana shu indikatorni ko'tarishiga olib keladi. Bir vaqt o'zida indeksda kuchli dunyo bo'yicha 10 talga kirgan yo'nalishlar ham bor. Shular to'g'risida bir ma'lumot bersangiz. Ulardan biri bu O'zbekistonda muhandislik va tabiiy fanlar yo'nalishida bitiruvchilar soni bo'yicha 7-chi o'rindamiz. Ikkinchi indikatorimiz biznesning boshlanishi, ya'ni hozirgi kunda oborilayotgan islohotlar natijasida tadbirkorlikni boshlash uchun ma'lum bir hujjatlarni tez olinishi va bankdan hisob raqam ochilishi va hokazo boshlanish jarayonini baholaydigan indikator bo'yicha 8-chi o'rindamiz. 2015-yil va 20-yil orasida davlatlarni tahlilini o'tkazdik. Ya'ni qaysi davlatlar juda katta sakrashga erishgan va bizni xursand qiladigani dunyoda ikkita davlat 5 yilda juda katta sakrash, bu birinchisi Hindiston bo'lsa, ikkinchisi O'zbekiston. Hindiston 33 pog'onaga, biz esa 29 pog'onaga sakraganmiz. Innovatsiyada va butun innovatsion rivojlanishda xorijiy hamkorlik muhim rol o'ynaydi. Hindistondan o'rganishimiz kerak bo'lgan ko'p yaxshi taraflar bor. Ya'ni ular 5 yil ichida 50-talikka kirdi, 49-chi o'rinda. Demak, biz buni Hindiston bilan hamkorlikda ishlab, mana Gujarat tadbirida kelishuvlar natijasida ko'pgina loyihalar rejalashtirilgan va bu loyihalar amalga oshirilishi Hindiston tajribasini yaqinroq o'rganishimizga olib keladi. Va 2030-yilgacha emas, balki undan avvalroq ham. Albatta, maqsad 2030-yilni kutish emas. Maqsad hozir holatimizni o'rganib, qaysi indikatorlarda biz tezroq yana katta sakrash qilishimiz mumkin. Shuning uchun 22 sentyabr kuni biz Jahon xalqaro intellektual mulk tashkiloti bilan hamkorlikda va O'zbekistonning barcha tegishli vazirlik idoralari bilan hamkorlikda onlayn muloqot o'tkazdik. Jahon intellektual mulk tashkiloti Global Innovation Indexni asoschilaridan biri hisoblanadi va monitoringni ular olib boradi. Va ulardan mana shu indeksda sakrash, tezroq yuqori ko'tarilish bo'yicha ko'rsatmalar oldik. Va bu jarayonda eng qiyin masalalardan biri bu
hozirgi holatda qolish, ya'ni global innovatsion indeksdan tushib qolmaslik bo'yicha ishlar olib borilishi kerak. Hozir biz har birta o'sha tegishli vazirlik idora bilan yo'l xarita ishlab chiqib, har bir vazirlik idora 20-chi yilda nima qilish kerak, 21-chi yilda va keyingi 3 yilda nima qilishimiz kerak, qaysi yo'nalishlarga e'tibor berishimiz kerak, hammasi kelishib olindi. Shu jarayonda hozir mutaxassislarimiz tomonidan mana vazirlikda reytinglar bilan ishlash bo'limi tashkil qilingan va bu jarayonda tahlil olib borilmoqda. Ya'ni mana 20-chi yil global innovatsionlikda ikkita Osiyo davlati, Singapur va Koreya 10-talikka kirdi. Ularning tajribasini o'rganish ishlari olib borilyapti. Keyingisi 10-talikka kirgan davlatlarning tahlili. E'tiborimizni tortgan bu Shvetsiya davlati. Ikkinchi o'rinda dunyoda global innovatsion indeksi. Shvetsiya davlatini tahlil qilganimizda 3ta mezonni o'rgandik. Birinchisi Shvetsiya aholisini ixtirochilikka moyilligi. Bu genda borligi. Ya'ni ilmga, bilimga qiziqishi borligi. Ikkinchisi aholining gender balansi, ya'ni ayollar bilan erkaklarga berilgan huquqlarning tengligi. Va uchinchisi ilmiy va innovatsion ishlarga ajratilayotgan mablag'ining miqdori balandligi hisobiga mana shu yuqori o'ringa erishgan ekan. Demak, O'zbekistonda ham oborilayotgan islohotlarda shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Azizjon aka, mana indeks orqali O'zbekistonning innovatsion potensiali, imkoniyati baholandi. Bizga iqtisodiyotimizda innovatsion rivojlanishiga qanaqadir turtki bera oladimi? Biz oxirgi vaqtlarda ko'p eshityapmiz innovatsion iqtisodiyot deganda. Bu mamlakatning umuman taraqqiyotiga qanday ta'sir ko'rsata oladi? Global innovatsion indeks bilan jahon iqtisodiyotlarini rivojlanish holatini taqqoslaganda ham bir narsa ko'rinyaptiki, qanchalik davlat global innovatsion indeksda yuqorida joylashgan bo'lsa, iqtisodiy tarafdan ham taraqqiyot topgan davlatlar ko'rinadi. Demak, bu indekslar mamlakatlarning iqtisodiy rivojlanishiga ta'sir qiluvchi indekslar, baholovchi indekslar. Shuning uchun ham biz qanchalik global innovatsion indeksda yuqori pog'onaga erishishimiz bu mamlakatning innovatsion iqtisodiyotga, ya'ni bilimga asoslangan iqtisodiyoti yuqoriligi. Bu nimani beradi? Bu albatta birinchi navbatda O'zbekistonni salohiyatini yuqoriroq bo'lishiga. Natijada bizning mutaxassislarimiz dunyo mamlakat mutaxassislari bilan raqobatbardosh bo'la olishi iqtisodiy samaraga olib keladi. Ikkinchisi O'zbekiston o'sha mutaxassislar tomonidan ishlab chiqilayotgan mahsulot xizmat turlari albatta raqobatbardosh bo'lishi va bozoriga ega bo'lishi. Yana bir jihati reytingda qanchalik baland bo'lishimiz o'sha O'zbekistonga qiziqish bildirgan investorlar. Albatta har bitta investor bilamiz, ma'lum bir mamlakatga pul tikishdan oldin obdon o'rganib, doing businessda holat qanaqa, juda yaxshi o'rgangan holda keyin investitsiya qiladi. Buning uchun ham qanchalik reytingda holatimiz baland bo'lsa, investorlarni O'zbekistonga qiziqishi, investitsiya qilishiga sharoit yaratib beriladi. Bu investitsiya jarayoni bo'lsa, ikkinchisi ilmiy loyihalarni O'zbekistonda yuqori texnologik mahsulot, xizmat turlarini ishlab chiqarishga qiziquvchi bo'lgan transnatsional kompaniyalar bor. Ya'ni ular dunyoda bir necha davlatda o'zini faoliyatini olib boradigan. Ular uchun ham yuqori malakali mutaxassis kerak va bu reyting ularga ham signal bo'ladi. Ya'ni O'zbekistonni ham yuqori texnologik salohiyati baland degan, demak O'zbekistonga ham kirib ishlashimiz mumkin degan sharoitni yaratib beradi. Istiqboldagi rejalar nimalardan iborat? Eng muhimi albatta ma'lumotlar berilmagan indeks indikatorlarimizga kerakli ma'lumotlarni taqdim etilishini ta'minlash. Keyingisi hozirgacha ham past o'rinda bo'lgan indikatorlarni yuqoriga ko'tarish bo'yicha amaliy chora tadbirlar ishlab chiqib, tegishli vazirlik idoralari bilan hamkorlikda ishlash. Uchinchisi bu mana shu jarayonni ko'zdan qochirmaslik, ya'ni jarayonda faol ishlarni davom ettirish. Shundagina biz nafaqat indeksda qolish va maqsad qilib qo'yilgan ko'tarilishga ham erishamiz. Biz ishonamiz, keyingi suhbatlarimizda mana shu qilinayotgan ishlarni yangi darajaga chiqqanini muhokama qilamiz, tahlil qilamiz va keyingi indeks e'lon qilinganda mamlakatning o'rni yanayam yaxshi bo'lishini umid qilib qolamiz. Sog' bo'lingizlar. Rahmat kattakon.